бастым. Яңгі контентім болушу үчін эргетегі фарзан көрмақчыман. Менің халымды бұл 4-5 мін доллар. Үлдізлік кәсәліге бар мұ сенді? Mana shunday qilib biz Instagram uchun foto qilamiz. Go'yoki biz ishlayapmiz. Mana Salon Bay. Lekin biz bugun ishlamoqdamiz. Hammaga salom. Bugun bizda juda qiziqarli son blogerlar haqidagi son. Hamma ular haqida gapirishadi. Blogerlar. Kim ular? Qancha pul topishadi? Umuman hech narsa qilishmaydi, bekorchilar, lekin katta pul ishlab topishadi. Hamma ularni taniydi, hurmat qiladi, muhokama qiladi. Shuning uchun men bir qator savollar chiqarishga qaror qildim. O'zbekistondagi 2-3 ta blogerchalarni tanlab, ulardan intervyu olaman. Ular qancha pul topishadi? Qanday qilib buni boshlashgan? Minuslar, pluslar, shaxsiy maslahatlar va umuman O'zbekistonda blogger bo'lish qanday? Bu son nozik, qiziq, yosh, rostakasin pul topadigan va Instagramga qaraganda hayoti qiziq bo'lgan qizlar haqida. Ularning hayoti qanday ekanligini esa biz hozir bilib olishga harakat qilamiz. Hozir bizning oldimizga blogger kelishi kerak. Uning ismi Shahzoda. U atigi 21 yoshda. Mana bu yerda uning Instagrami. Unda 700 mingdan ortiq obunachilari bor. Qaytaraman, u atigi 21 yoshda. Uning o'z ustaxonasi bor, Instagrami bor, u dam oladi, pul topadi, uni hamma taniydi. Va hozir undan shaxsiy intervyu olishga harakat qilamiz. Mana kutyapmiz. Negadir u kech qolyapti, bu blogerlar uchun odatiy hol bo'lsa kerak. Hozir keldim deb yozdi. Salom. Salom, ko'rib turganimdan xursandman. Men ham. Ha, kering unda boshlaymiz. Biz salomlashishni bilmaymiz. Bizda hammasi tayyor. O'zing haqingda qisqa gapirib ber. Qayerda tug'ilgansan, qayerda o'qigansan? Men Toshkentda tug'ilganman. Keyin biz Qashqadaryoga ko'chganmiz, Qarshi shahriga. Va men u yerda maktabda o'qiganman. Keyin bu yerga litseyga kirdim. O'zing Toshkentga ko'chishni istadingmi? Yo'q, majbur bo'ldim. Rostdanmi? Ha. Kim majbur qildi? Onam. Nima uchun? Endi bu yerda o'qish yaxshiroq. Uning ustiga buvim va opam ham bu yerda. Ular menga qarab turishadi. U yerda esa hech kim meni kuzatib yurmas edi. Men uyda o'tirardim yoki qizlar bilan aylanib yurardim. Demak, senga qarshida yaxshiroq edi, to'g'rimi? Ha. Demak, yashasa bo'ladi bu yerda. Endi hozir u yerda mening do'stlarim, dugonalarim yo'q. Shuning uchun men u yerda zerikaman. Oldin unda emasdi. Demak, sen u yerda komfortda eding, to'g'rimi? O'zingni o'rtoqlaring, atrofdagilaring, o'zingni xo'ling, to'g'rimi? Va 13 yoshingda sen bir o'zing Toshkentga ko'chib kelding, to'g'rimi? Buving bilan yashashga va o'qishga. Ha. Qanday bo'lgan, qiyinmi? Endi birinchi yil ha, chunki agar men buvim bilan uncha chiqishmas edim desam, sal xunukroq bo'ladi, a? Nimaga? Buvim ko'rib qolsalar-chi bu videoni. Endi ular haqida yomon narsa aytmasan kerak. Hammada muammo bor, tushunmovchiliklar ko'pchilikda. Men ularni deb hatto dugonam bilan ham urushib qolganman. Eng yaqin dugonam bilan necha yildan beri do'st edik u bilan. Xullas, yo'q, ular bilan juda qiyin edi, chunki ular shunaqa hamma yoqni boshqarishni yaxshi ko'rardilar. Men esa u yerda juda ozod edim. Keyin shuning uchun ham ular bilan yashash qiyin edi. Opam bilan ham men opam bilan birga o'smaganman va har dam men qaytib borgim kelar edi u yerga, ya'ni Qarshiga. Xullas, sen yoshlikdan yevropalashgan eding, to'g'rimi? Endi bilmadim. O'ris tabiat, shunaqa desa ham bo'ladi, to'g'rimi? Ha, endi maktabda hamma dugonalarim shunaqa o'ris tabiat bo'lishgan. Keyin men litseyga kirganimda u yerda hamma qizlar odatiy o'zbek qizlar bo'lgan. Nimandidir kiysam, ular hammasi, "A, mana Toshkentga kelib shunaqa o'zgarib oldi" deyishar edi. Hech ham unday emas, men shunchaki u yerda yaxshi maktabda o'qiganman va u yerda hamma shunaqa kiyinar edi. Men
Toshkentda shunaqa kiyinishni boshlaganimda hamma menga g'alati qarashni boshladi. Demak, bunday holatlar yoshlikda ham bo'lgan, to'g'rimi? Ha, bo'lgan. Yoshlikdan men sal e'tibor markazida bo'lganman. Yaxshi. Sen o'qishga kirding. Qiyin bo'lganmi? Qandaydir ustingdan kulishlar, qarshidan kelgansan? Ular bir oydan keyin bilishdi litseyda men Qashqadaryodanligimni va hayron qolishdi. Chunki men bir oy umuman hech kim bilan gaplashmagan edim. Agar gaplashsam ham faqat rus tilida va hech qanday sheva ham yo'q edi. Keyin ular bilishgandan so'ng ba'zi paytlarda ular kulishgan, mana u Qashqadaryodan deb. Senga tegib ketmaganmi bu narsa? Xafa bo'lmaganmisan? Yo'q. Demak, sen boshqa sababdan bormagansan kollejga, to'g'rimi? Yo'q, umuman bu narsani deb emas. Men shunchaki zerikib ketardim u yerda. Endi birinchi yil borganman, keyin 2-3 yil esa yo'q. Mana shunday ishlashga, nimadurga erishishga intilish yoshlikdan bo'lganmi? Yo'q, bu man yo'q. Men yoshlikdan erinchoq bo'lganman. Demak, unchalik o'ylamagansan pul haqida, muhtoj bo'lmagansan. Yo'q, onam har doim pul yuborar edilar. Men esa shu pulni ishlatardim. Okay, yaxshi. Kollej bilan aniqlab oldik. Yana qanday bolalik orzularing bo'lgan seni? Kim bo'lging kelar edi yoshlikdan? Men model bo'lgim kelgan, lekin men bilar edim onam model bo'lishimga hech qachon ruxsat bermasliklarini. Chunki biz u payt Qashqadaryoda yashar edik. Va umuman O'zbekistonda bu soha ko'pchilikka ma'qul kelmas edi. Va bu har doim shunaqa bolalik orzusi bo'lgan. Onam esa har doim men shifokor bo'lishimni xohlagan edilar. Va shuning uchun ham ular majbur qildilar meni shu yerga, aynan shu litseyga topshirishga. Keyin men ularni fikrlaridan qaytarib Westga kirdim. Qayerga kirding? Westminster. Ha, demak, onang shifokor bo'lishingni xohlagan, sen esa xohlamagansan, to'g'rimi? Ha, chunki ular ham shifokor, mening opam ham meditsinskiyada o'qiydi va men ham shifokor bo'lishimni xohlashar edi. Sen xohlamagansan, bu seniki emas, to'g'rimi? Men qo'rqaman o'zi bunaqa narsalardan, qondan, tibbiyot bilan bog'liq hamma narsadan. Ha, nimaga o'zi model bo'lmoqchi bo'lganman? Chunki men yoshlikda har doim faqat Disney va Tyra Banks bilan top model po amerikanski ko'rsatuvini ko'rar edim. Menimcha bu ko'rsatuv uni ko'rgan har bir qiz model bo'lgisi kelar edi. Hattoki bolalar ham ko'rgan. Ha, hattoki bolalar ham u menga aytgan edi, men ham ko'rardim deb. Bu orzu hozir qisman bo'lsa ham amalga oshdimi? Shu bolalik orzuing. Albatta. Yo'g'i. Ha, endi men hozir tashlaganman modellikni, lekin mana fevraldan boshlab davom ettirmoqchiman bu ishni. Aytgan edim-ku sizga. Endi butunlay yetib bergin-da hozir. Qara, biz mana aniqladik. Demak, sening fikringcha Instagramgacha hayoting zerikarli bo'lgan. Necha yoshingda shu o'zgarish bo'ldi? Shu Instagramingni rivojlantirishga qaror qilgan payting. Men shu Instagramimni rivojlantirishim kerak deb tushungan payting qachon bo'lgan? Nimadan keyin, qanday qilib bo'lgan? Deyarli shu universga kirdim deb o'ylaganimdan keyin onamga shuni aytdim. O'zi menga bir o'rtog'im aytgan edi, shu modellik maktabiga boryapman deb. Men ham borgim kelyapti desam, borib ko'r dedi. Keyin men onamga aytdim. Hamma qarshi edi. Modellik agentligigami? Ha. Demak, sen avval modellik agentligiga kirmoqchi bo'lgansan. Ha, men shu narsadan boshladim. Ha, shuni aytib ber. Ha, men modellik maktabiga bormoqchi edim, lekin hamma ustimdan kulgan, eplolmaysan, bo'ying 1.5 metrku, ko'rinishing ham to'g'ri kelmaydi deb. Keyin men ularga yozdim, modellik maktabiga va ular hammani olishdi, hatto 1.5 metrliklarni ham. Men borib u yerda o'qishga qaror qildim va birinchi kunda menga u yerda g'alati qarashdi. Xuddi nima yo'qotib qo'ydi u bu yerda degandek va aynan o'sha birinchi kun u yerda casting bo'lgan edi. Va meni olishdi. Demak, hamma narsa senga qarshi bo'lib turgan, lekin sen baribir intilgansan oldinga. U yerda aynan o'sha kuni casting edi. Ularning dizayneri meni tanladi. Ular zo'r fotosessiya o'tkazishayotgan edi. Demak, o'sha qiz qaysidir ma'noda seni taqdiringni hal qildi, to'g'rimi? Ha, u ko'rib chiqdi-da, hamma bo'yi uzun, chiroylilarni. Nimaga u seni tanladi? Unga meni sochlarim yoqdi. U xuddi shunday dedi. Mana uning sochi chiroyli va menga uni nigohi yoqdi. Uni ham olamiz, dedi va men o'tdim. Shunda hamma qizlar hayron bo'lib qarab turishdi va keyin men boshladim juda ko'p fotograflar bilan ishlab. Xullas, juda ko'p fotosessiyalarim bo'ldi. Endi sen bu narsani o'zing tushundingmi, shu rivojlantirish kerakligini? Yo'q, umuman men shunchaki rasmga tushib, ularni Instagramimga qo'yar edim. O'zingda. Yurakchalar bilan, qandaydir sitatalar bilan. Yaxshi, Instagramga trafik qayerdan kelgan? Qanday qilib sen, yo'q, to'xta. Boshqacha qilib aytaman.
mana birinchi 10 mingta obunaching. Bu narsa qanday bo'lgan? Bu taxminan 3 oydan keyin bo'lgan. Menimcha modellik maktabdan keyin. Demak, 3 oydan keyin senda 10 mingta obunachi bo'lgan, to'g'rimi? Hozir agar may, iyul bo'lsa, ha, 3 oydan keyin avgustning oxirida menda 10 mingta obunachi bor edi. Necha yosh eding u payt? 17, 18, 18, 18. 10 mingta obunachi. Hissiyotlar qanday edi? Xursandmiding? Ha, hissiyotlar zo'r edi. U vaqtda ham bu narsa hozirgidek zo'rmidi? Yo'q, endi jaunchalik emas. Men u vaqt uncha tushunmagan edim. U payt hali reklamaga takliflar bo'lmagan-a, asosan model sifatida chaqirishgandir. Endi men bir televizorda chiqdim, reklamalarda ishtirok etar edim. Ha, lekin zo'r bo'lgan. Bu hali faqat boshlanish ekanligini sezganmisan? U payt hali aytyapman-ku, hali hech narsani tushunmas edim. Demak, 10 mingta obunachi va sen yaqinda bu narsa orqali pul topishni boshlashligingni va bu narsa seni asosiy foyda topadigan manbaing bo'lishini hali ham tushunmading, to'g'rimi? Yo'q, men bilmagan edim. Demak, sen faqat qiziqadigan ishingni qilgansan, to'g'ri tushundimmi? Ha, men rasmga tushishni yaxshi ko'rar edim va hamma aytardi, bu narsa qo'lingdan yaxshi kelyapti deb. Bo'ldi. Qaysi payt seni ko'chada tanishni boshlashdi? Bu endi 30 ming, 50 mingta obunachidan keyin. Demak, senda 50 mingta obunaching bo'lganida seni ko'chada tanishtirdi. Ha, hozir birinchisini aytib beraman. Birinchi marta qanday bo'lgan? Aytib ber shuni. Menda o'sha payt husky iti bilan fotosessiya bo'lgan va men rasmga tushayotganimda oldimga bir qiz keldi. Juda chiroyli qiz edi. Darvoqa, u meni oldimga kelib, men bilan rasmga tushmoqchi bo'ldi. Ha, rasmga tushib olsam bo'ladimi deb so'radi. Men esa unga qarab, kuchuk bilanmi dedim. Yo'q, siz bilan dedi. Keyin biz rasmga tushdik va men Instagramimga ham qo'yib yozgan edim. Bu qiz bugun mening oldimga kelib rasmga tushishni so'radi deb. Shunaqa xursand edim o'sha payt. Demak, mazza qilding bu narsadan. Ha, endi bu narsa menga yoqdi. Sen model bo'lishni xohlaganingda, seni obunachilaring 50 mingta, 100 mingta gap-so'zlar ko'payib bormoqda. Xo'sh. Kimdir senda soxta ko'paytirilgan obunachilar dedi, kimdir unday dedi, kimdir bunday dedi. Qanday qilib sen qabul qilasan bu narsani? Yo'q, umuman neutral qariman bu narsaga. Farqi yo'q menga. Demak, boshlanishidanoq shunday bo'lgan, to'g'rimi? Yo'q, boshida xafa bo'lganman albatta. Endi men ularga isbotlab bera olmadim hamma narsani o'zim qilganimni. Chunki o'zi unday hech narsa qilganim ham yo'q edi-da. Endi odamlar ishonishmaydi-ku, baribir agar menga omad kulib boqadi, senga esa yo'q desam. Endi odamlar, endi sen baribir javob bersang bo'ladi-ku asoslab. Qanday? Axir men rostdan ham undan katta ish qilganim yo'q-ku, menda shuncha obunachi bo'lishi uchun. Demak, sen hech qachon soxta obunachi yig'magansan, to'g'rimi? Hech qachon. Statistikani ko'rsataman. Qanday qilib tushunib bo'ladi statistikani? Endi u yerda millionlar bo'ladi. Kelinni ko'ramiz. Kamerani oling. Endi hozir menda tomoshalar soni sal kamroq, minus 10 mingta. Endi hozir hammada shunday, bu Instagramning algoritmi rad etyapti hammasini. Mana umuman 3 million, agar kirsangiz layklar ko'p, mana. 174 mingta kamera bo'linish, 3 milliondan tomosha. Va bu targetsiz. Hozir Instagram hammasini o'zi yo'q qilayotganini e'tiborga olsak, menda normal holatda hammasi. Demak, sen shuni tasdiqlaysanki, senda yo'q soxta obunachilar. Buni isbotlasa bo'ladimi endi qamrab olinishdan tashqari? Biz qo'yamiz videosini ham. Mana ko'rdik, u haqiqatdan ham tirik. Lekin shunday shubha bor baribir, balki boshida qanchadir miqdorda yig'ilgan soxta obunachilar. Yo'q. Yo'q, hech qachonmi? Hech qachon. Men hattoki bilmayman qanday qilib soxta obunachilarni yig'ishni, qanday botlar kerakligini. Demak, 700 qancha edi hozir? 783 mingta. 783 mingta odam senga obuna bo'lgan va ularning hammasi tirik odamlar. Ha, ularning hammasi tirik. Okay, Sevara Nazarxon, mana unda 10 millionta obunachi yo'q, lekin uni hamma taniydi baribirga. Endi ular menimcha erga tegganliklari uchun yoki yana nimadirni deb obuna bo'lishmaydi ularga. Demak, senga erga tegmaganliging uchun obuna bo'lishadi, shundaymi? Bo'lishi mumkin. Demak, asosan senda ovchi erkaklar, to'g'rimi? Lekin men erga tegib farzand ko'rgim keladi, shunchaki yangi kontentim bo'lishi uchun. Yaxshi javob. Lekin nima uchun? Bu yaxshiroqmi?
To'g'risini aytsam, ha, oldin qiziq bo'lar edi. Qizlarni ko'rib like bosish, hozir esa odamlar ko'prog'ini istashyapti. Yigiting kim deyishadi yoki to'y qachon, 21 yoshga ham to'lding-ku deyishadi. Yigiting bormi o'zi? Buni men aytmayman. Хорошая позиция. Выбираешь? Shunaqa desa ham bo'ladi. Yo'g'i. Ha. Ha, ko'pmi xohlovchilar yozib ko'nglingni olmoqchi bo'lganlar? Ha, yetarlicha. Rostdanmi? Qanday qilib sen o'zingni birinchi 100 mingta obunachingni yig'gansan? Nima uchun buni so'rayotganimni aytib beraman, chunki bu eng qiyin son. Yog'iga endi osonroq. Bu plankaga yetish esa eng qiyini. Qanday qilib buni amalga oshirding? Instagramimni yurg'izishni boshlagan paytim, rasmlar qo'yishni boshlaganimda, birinchidan bizda hech qanday raqobatchilik yo'q edi. U payt Insta qizlardan faqat bir qiz bo'lgan esimda, o'sha payt unda 30 mingta obunachi bo'lgan. Kim edi u? Ofamor. Ofamorning reklamasi ham chiqib kelsa yana. Afeli edi. Ha, Afeli. Faqat unda ko'p edi obunachilar. Demak, birinchisi mana qiziq moment, kichik raqobatchilik bo'lgan. Kam edi mashhur qizlar, to'g'rimi? Endi blogerchalar, yulduzlar emas, aynan blogerchalar. Birinchisi kichik raqobatchilik. Yanachi? Professional rasmlar. Demak, sening yutug'ing shunda ediki, boshqalarda... Endi menda juda ham chiroyli rasmlar bo'lgan. Ja, unaqa zo'r emasdi, endi... Demak, seni zo'r fotograflar rasmga olishgan, to'g'rimi? Ha. Va raqobatchilik kichkinaligini hisobga olsa, odamlarga qiziq edi va ular chiroyli rasmlarni ko'rishni istashgan, to'g'rimi? Bu ikkinchisi, demak, chiroyli rasmlar. Reklama. Reklama? Televizorlarda chiqqanim. Endi men modellik maktabida bo'lgan edim-ku, ular meni chiqarishgan. Men turli kastinglarda ishtirok etar edim. Men o'tdim va meni televizorlarda ko'rsatishdi. Demak, Instagramda mashhur bo'lishdan avval sen modellik maktabida o'qiganingning hisobiga reklamalarga chaqirishgan, to'g'rimi? Ha. Qayerda seni ko'rsatishar edi? Milliy TV, Zo'r TV, shular. A, rostdanmi? Endi oddiy reklamada. A, bu narsa qanday ishlaydi Instagram nuqtai nazardan? Obunachilar tezda ko'payishni boshlaydimi keyin? Endi... Demak, mana bir marotaba chiqding televizorda. Senda obunachilar yog'ildimi keyin? Endi odatdagidek, kuniga taxminan 30 tacha. Demak, sen tekshirmagansan, to'g'rimi? Yo'q. Okey, bu uchinchisi, televizorda reklamada chiqding. Yana nima yordam berdi deb o'ylaysan Instagramingni 100 mingta obunachiga yetkazishga? Magazinlardir, balki har xil. Magazinlar? Ha, endi men turli magazinlarda ham rasmga tushar edim. Va seni yuzing u yerda ham ko'ringan. Demak, offline, online bilan qaysidir ma'noda to'qnashgan, to'g'rimi? Endi hamma yoqda men. Demak, bu ishlaydi, to'g'rimi? Demak, kimdir shunchaki seni qayerdadir ko'rgani uchun senga obunachi bo'ladi, to'g'rimi? Ha, balki ularga qiziq bo'lgandir meni hayotim. Yaxshi. Yana qanday mashhur gap-so'zlar bor sen haqingda? Narkotiklar haqida gapirishar edi. Darvoqa, ha, Shahzoda menga aytib bergan edi, yaqinda u OAVda narkotikni reklama qilgani haqidagi yangilikda chiqqan ekan. Bu haqiqatmi? Bu haqiqat. Aytib ber, bu voqea haqida, bu qanday qilib bo'ldi? Endi men intervyu berdim. Umuman bir qiz menga yozdi. U mendan intervyu olmoqchi ekanligini va men unga aytdim, shunday bo'lgan deb. Sotib olishdi. Men reklama qildim u narsani, bilmagan edim. Keyin olib tashladim postni va ular shunchaki aytishdi, u yog'iga nima qilasan deb. Men aytdim, agar rasmlarimni olib tashlamasangiz, sizlarni sudga beraman deb. Keyin meni har qayerda xet qilishni boshlashdi, reklama qilgan deb. Demak, bu narkotik sotadigan kompaniya, to'g'rimi? Ha, u yerda bitta men emas, boshqa blogerlar ham bor edi va ular hammadan reklama sotib olishgan edi. Shetdi, o'zimiznikilardan? Yo'q, ular Qozog'istondan. Ha, shunda bu kompaniya Qozog'istonda joylashgan. Menimcha ha. Qanday qilib ular majbur qilishdi seni reklama qilishga? Ular hammaga o'xshab yozishdi. Qandaydir giveaway qilamiz, telefonlar tarqatamiz, pul o'ynaymiz deb. Hatto video ham bor. Men aytishim kerak edi, shu konkurs o'tkazilayotgani haqida, iPhone'lar tarqatilishi haqida ham. Shartlari mana shu bannerni topib, u yerda rasmga tushish kerak edi. Va sen bu bannerni Toshkentda topding? Yo'q, men topmadim. Xullas, u bannerda QR kod bor edi va shu QR koddan o'tsangiz, saytda ana shu narkotiklar turgan edi. Rostdanmi? Ha, endi buni ular keyin qo'yishdi. Sen tekshirdingmi keyin? Yo'q, bu o'sha reklamadan keyin, hamma yerda challenge bo'lgandan keyin boshlashdi saytga qo'yishni.
Endi bu tashkilotning nomini biz qo'ymaymiz, odamlar u yerga o'tib qaramasligi uchun. U yerda baribir yopib tashlashgan hammasini. Ha, demak ularni yopishdi, to'g'rimi? Ha, ha, yo'q, men olib tashladim. Keyin men aytdim-ku, o'sha qozog'istonlik mendan intervyu oldi va men shunchaki telefonda unga hammasini gapirib berdim. Va qanday qilib bu natija ko'rsatdi? Darvoqe, qora hayp ham hayp lekin. Yo'q, obunachilar ko'paydimi? Ha. Ko'pmi? Endi bo'ladi, taxminan 3-4 mingta izohlarda ham yozishgan edi. Rahmat bu qiz haqida yozganinglar uchun. U menga yoqdi, akkaunti zo'r ekan deb. Ha, yo'q. Ha, shu izohlarda shunday deb yozishdi. Demak, bu voqea senga foyda olib keldi rivojlanish nuqtai nazaridan. Pul, seni hayotingda pul qanday rol o'ynaydi? Endi o'rtacha rol. Katta rol desam ham bo'ladi. Endi yaxshi yashash uchun ko'p pulga ega bo'lishing kerak. Yo'q. Ha. Eslatib o'tamiz, sening obunachilaring 783 mingta. Xo'sh, bitta reklamalik post necha pul turadi? $300-400. $300-400, ha? Bu taxminan 3-4 million so'm. Ha. Haftasiga nechta reklama sotasan? Endi har xil, hech bo'lmaganida o'rtachasi. Taxminan 2 ta. Demak, taxminan sen oyiga 2-2.5 million dollar ishlab topasan, shunday desa bo'ladimi? Endi hali stories ham bor, 3 mingdan boshlab desam ham bo'ladi. Qancha topasan umuman? Mana sen Leo'san, seni shuncha obunaching bor. 3 mingdan boshlab taxminan. 3 ming dollardan boshlab bizda. 3-5 ming dollar. Ha. Toza xarajatsiz hisoblaganda? Ha. Yo'q, aytmoqchimanki, xarajat reklama uchun, kontentga. Yo'q, yo'q, men xarajat qilmayman, target qilmayman. Demak, oyiga taxminan 8 ta integratsiya va 2-3 ming dollar oyiga toza foyda topasan, ko'proq bo'lishi ham mumkin, mavsumga qarab. Misol uchun, mana yaqinda yangi yil va reklama ham ko'proq bo'lsa kerak-a? Yaxshi, sen 21 yoshdasan, bu pulni qayerga ishlatasan? Men sayohatlarga ishlataman. Yo'q? Ha. Hammasini? Ha, hammasini. Nima yig'maysanmi? Nimaga yig'aman? Bilmadim, sumkaga. Qanaqa sumkaga? Menda hamma narsa bartirdi. Rostdanmi? Nimaga mana seni Instagramingni ko'ryapman, mendan baland tuyulyapsan bu yerda. Hayotda esa unday emas. Hozir men sizga lifehack ko'rsataman. Yordamchi kadrda. U mening shaxsiy SMM-chim, unday demang. A, yo'q. Qarang, mana bunday qilib oddiy odamlar rasmga tushadi. Mana bunday qilib esa insta chikalar rasmga tushadi. Pastdan keyin oyoqni mana bunday qilib qo'ysa, keyin bo'y balandroq tuyuladi. Hozir ko'rsataman, mana. Mana bu yerda men kichkinaman. Mana bu ha. Bu yerda seni taniyapman. Bu yerda esa men balandroqman. A, buni sizni endi tanimayapman. Instagram mo'jizalari. Mana. Xo'sh, qayerga ketyapmiz hozir? Biz hozir bizning studiyamizga ketyapmiz. U yerda biz rasm chizamiz, ishlaymiz. Darvoqa bu haqida biz gaplashmagan edik-a? Ha. Aytib ber, bu qanday studiya bu? Bu mening biznesim, birinchi emas, lekin biznesim ha. Omadlimi? Endi hozircha faqat bir oy ishladik. Ha, yaqinda ochdingmi biznesni? Ha, yaqinda. Xo'sh, g'oya qayerdan keldi? O'zing ham chizasanmi yoki? Yo'q, bu umuman yangi va boshqa texnika. O'zbekistonda deyarli juda kam odam biladi uni. Taxminan 2-3 ta odam biladi xolos bunday chizishni. Va men dugonamning uyida bo'lganimda u yerda rasmlar ko'rdim. U menga bu rasmlarni o'zim chizganman dedi. Bu rasmlarning hammasi interyer uchun. Nima deb nomlanadi bu stil? Bu to'laqonli rasm emas-ku tushunishim bo'yicha. Sumkangni shu yerga qo'yib qo'ya qoling. Bu rasmlar, ha, bu epoksid smolalik rasmlar. Yo'q. Ha. Mana bu kim? Kim chizadi bunaqa rasmlarni? Buni biz chizamiz hammasini o'zimiz. Qiyinmi? Yo'q, umuman qiyin emas. 1 soatda tugatsa bo'ladi bunday rasmni. Rostdanmi? Ha. Ular o'zi bilan olib ketishadimi buni? Ular keyin o'zi bilan olib ketishadi, ha. Necha pulga sizlarda o'rgansa bo'ladi bu narsani? 150 mingdan boshlab milliongacha. Yo'q, 150 mingdan boshlab milliongacha.
Nechta odam o'qiydi sizlarda hozir? Ular o'qishmaydi. Bu bir dona master-klass yoki bir dona individual dars. A, yo'q, bu yerda oilab o'qish shart emas. Yo'q, yo'q, shart emas. Bir marotaba kelasan, mana shunday rasm uchun. Mana bu men bilan. Yo'q, lekin mukammal chizilgan. Odamlar sen uchun ham kelishadimi? Ha, albatta kelishadi. Endi mana bunday rasm uchun siz 200 ming to'laysiz va bo'ldi olib ketasiz. A, buni olib ketadi? Ha. Chiroyli, menga yoqdi. Yaxshi, mana eng ko'pi nechta odam kelgan yoki bir oyda nechta odam keladi? Endi hozircha biz yangimiz. Bilmadim. Mana kecha biz Maydaydan yarmarkada ishtirok etdik. Ko'p odamlar yozilib qo'yishdi. Hozircha bizda taxminan 10 tacha odam bo'ldi. Yo'g'i? Ha. Butun vaqt ichida, ya? Ha. 2 milloncha taxminan. Endi sal ko'proq. Qancha pul tikilgan o'zi? 1200-1300 dollar menimcha. Yo'q, bu yerga tikilgan pul remont qilgandirsizlar balki bo'yab. Buni o'zimiz qildik. Yo'g'i? Ha, mana hamma xarajatlar taxminan 1300 dollar bo'lgan. 2 kishi bo'lib tashlashgansizlar-da-ya? 50-50. Ofis narindasi qancha? 250 dollar. Menga bir narsani aytgin, mana bir GIF orqali necha pul ishlab topish mumkin sening holingda? Mening holimda 4-5 ming dollar. 4-5 ming dollar. Bu qanday periodda? Bir oydami? 2 hafta ichida. 2 hafta ichida. Yaxshi, sen blogersan, reklamada pul ishlaysan, taxminan 3-4 ming dollar. Givlar bor, oyida bir marotaba 4 ming. Demak, taxminan oyiga endi 10 minggacha. Mana sen aytyapsan, hozir ba'zi bir insonlar haqida gaplashdik. Yulduzlik kasalligi bormi senda? Menda yo'q. Nimaga? Men unday emasman. Endi menda yo'q. Men bilmadim, uni haq qila olmayman. Ha, yo'q, mana siz sezyapsizmi? Men yo'q. Ana bo'ldi, qolganlar ham sezmaydi. Hamma aytadi, biz seni pafslik, man-man degan qiz deb o'ylar edik deb. Hayotda esa umuman boshqacha ekansan deyishadi. Konkurs shart juda oson. Shu video tagidagi izohlarda Shahzoda uchun Instagram kontentini to'ldirib turadigan ideal erni ta'riflab bering. Va albatta 3 ta sovg'a. 3 ta eng kulguli, qiziq, kreativ izoh qoldirganlar shaxsan Shahzodaning o'zidan 3 ta sovg'aga ega bo'ladi. O'qib ber. Birinchi o'rin men bilan kechki ovqat 500 ming so'm summasiga. Sen o'zing to'laysan demak. O'zim, ha. Wow. Ikkinchi o'rin Instagramimdagi stories, PR va uchinchi o'rin mendan kitob. O'zingni shaxsiy kitoblaringdan. Ha, shaxsiy kitoblarimdan. Wow, zo'r. Son uchun rahmat. Tanishganimdan xursandman. 5 tashla. Omad senga. Sizga ham. Ha do'stlar, biz yana ofisdamiz. Men albatta hamma izohlarni o'qib chiqyapman. Imkon qadar men shuni ko'rib qoldimki, Alisher Qosimov bilan konkursga tegishli narsa yozishibdi. Har ehtimolga qarshi oxirgi 5 ta sonimizdagi barcha konkurslarni eslatib o'tmoqchiman. Dubaydagi o'zbeklardan boshlaymiz. Bu Aziz Ahmedov va Ulug'bek Maqsumov qadi va mana bu yerda sovg'alarni tasdiqlovchi video chiqadi. Men buni o'zimning Instagramimda qo'ygan edim. Men buni Telegram kanalimda ham qo'ygan edim. Kanalimda va'da berganimgidek oldindan ogohlantirib qo'ymoqchiman. Sizlarni do'stlar, men bu sovg'alarga javob bermayman. Ya'ni intervyu qahramoni o'zi bu sovg'alarni tanlaydi va o'zi shaxsan topshiradi. Men shunchaki ulardan talab qilaman menga hisobotni yuborishligi uchun. Men bu narsani joylashim uchun va hammasi haqqoniy bo'lishi uchun. Mana shuni men kuzataman. Qolgani menga bog'liq emas. Mana siz bu narsani tushunishingiz kerak. Xo'sh, Ulug'bek Maqsumov, Aziz Ahmedov mana bu yerda video chiqadi. Mening Instagramimdan, mening Instagramimga o'tishingiz mumkin. Mana bu yerda mening Instagramim paydo bo'ladi. Videoni ko'rishingiz mumkin yoki mening Telegram kanalimda mana bu yerda mening Telegram kanalim chiqadi. Xo'sh, ikkita video bo'yicha savol yopildi. Demak, yosh millionerlar mana bu yerda Telegram kanalimdagi spot chiqadi. G'oliblarning skrinlari bilan va tanlanganlar bilan, ya'ni mualliflar o'zlarining g'oliblarini tanlashgan. Va maksimal darajada obyektiv holatda menimcha. Shuning uchun mana bu javoblar. Oxirgisidan bitta oldingi video Alisher Qosimov milliarder bilan bir kun iPhone. Alisher Qosimov o'zi g'olibni tanladi. Bu YouTube'da Denis Pulatov nikoh ostidagi odam. Mana bu yerda screen chiqadi uning xabarlari. Alisher Qosimov shaxsan o'zi bu g'olibni tanladi. Xo'sh, va oxirgi intervyu Botir Orifjonov bilan. Konkursning javoblari yanvarning oxirigacha chiqadi. Men intervyu qahramonidan iltimos qilaman va Leo bo'yicha ham menimcha yanvarning oxirigacha g'oliblar bilan hal qilamiz degan umiddaman. Mana xullas shunday.
Tomosha qilayotganingiz uchun rahmat, qayta aloqa uchun rahmat. Keling, obuna bo'ling, like bosishni unutmang va juda muhim va haqqoniy qayta aloqa qiling. Bu katta motivatsiya beradi, yangidan yangi sonlar chiqarishga majbur qiladi. Chunki men YouTube'da pul topmayman, bu hobby. Men shunchaki bu narsadan mazza qilaman. Va bu menga juda ham qiziq. Bu sonimizni ko'rganingiz uchun rahmat. Umid qilamanki, siz o'zingizga qandaydir foydali fikr olgansiz. Ko'rishguncha, ura.